Assalomu alaykum, azizlar. Hop, navbatdagi velosipedimiz tayyor bo'lib bitib chiqdi. Adresni eslatib o'tamiz. Marg'ilon shahar O'qchi 4 ko'chada joylashgan do'konimiz. Telefon raqamimiz 95 091 61 60. Bitta bitta tayyor bo'lib bitib chiqayotgan velosipedlarimizni qisqacha qilib video обзор qilib tanishtiryapmiz. Hop, Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan. Made in Germaniya. Hop, сиденье tagi amortizator, vilka amortizator, plastmassa qanotda bo'ladi. Qasqonlari pol piramida, спица si нержавейка, покрышка holatlari original капроновый bo'ladi. Fara yoritgich tizimlari knopka orqali yonadi. Xo'p, alyumin rami, полный alyumin, oraliq masofasi rosa keng. Rol holatlari ham mana ko'rib turganingizdek. Hop, Lexus apparat 5 talik скорость i Shimano bo'ladi mana. 3 2 1. Bitta bitta olaverasiz. Tepali, pastli xohlaganingizga chiqib chiqishingiz mumkin. Kimga shu velosipedimiz qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar, telefon qilaveringlar. Narxini 2 800 000 deb narxini belgiladik. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Shu narxni ichida bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.